Assalomu alaykum tinglovchilar. Bugun sizlar bilan ingliz tilida ravishlar mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Adverbs. Ingliz tilida adverbs deb aytiladi. Ravishlar. Ingliz tilida nimalarga, qanaqa ish harakatlarga ravishlar deb aytishimiz mumkin. Bugun darsda sizlar bilan tanishib chiqamiz. Understand adverbs. Ravishlardan nima ekanini tushunib olamiz. Learn different types of adverbs. Ravishlarning turli xil turlari bilan tanishib chiqamiz. Use adverbs correctly in sentences. Gaplarda ravishlarda qanday to'g'ri foydalanishni o'rganib olamiz. What is an adverb? Adverb ravish o'zi nima? Ravish ish harakatning qanday, qachon, qayerda yoki qay darajada bajarilganini bildiradi. Ish harakatni holatini, uning vaqtini ko'rsatib turadi. An adverb describes a verb, an adjective, another adverb, a full sentence. Bu yerda aytib o'tyapti, ravish tasvirlab keladiki, fe'lni, sifatni, boshqa ravishlarni va butun gapni tasvirlab kelishi mumkin ekan. Examples, masalan, quickly, tez, very, juda, carefully, ehtiyotkorlik bilan. Endi qarab chiqamiz. Why are adverbs important? Bizga nima uchun ravishlar muhim hisoblanadi? Chunki ravishlar, adverbs make sentences more detailed. Chunki ravishlar bizda gapda tushunarliroq bo'lishi uchun, gapimiz tushunarliroq bo'lishi uchun ishlatiladi. Compare, solishtirib ko'ramiz. She speaks English. U ingliz tilida gapiradi. Endi ravish qo'shib gapiradigan bo'lsak qanday bo'ladi? She speaks English fluently. U ingliz tilida ravon gapira oladi. Bu yerda gapimiz to'liqroq bo'lyapti. More detailed va fluently ravishi bizga kerak bo'lyapti. The second sentence gives more information. Ikkinchi gapda bizga ko'proq ma'lumot berilgan. Ingliz tilida shunchaki gapiradi emas, ravon gapiradi. Formation of adverbs. Ravishlarning yasalishi to'g'risida. Most adverbs are formed adjective plus lie. Li degan qo'shimcha orqali bizga ravishlar yasalar ekan. Masalan, quick, quickly, slow, slowly, careful, carefully. Quick deganimiz tez. Quickly deb aytsak nima bo'ladi? Tezda, tez. Bu yerda holatini bildirib kelyapti. Slow, sekin, slowly, sekinlik bilan. Careful, ehtiyotkor, carefully, ehtiyotkorlik bilan. Types of adverbs. Ravishning turlari bilan tanishib chiqsak. Adverbs of manner, adverbs of frequency, adverbs of time, adverbs of place, adverbs of degree. Bu yerda biz o'zbek tili grammatikasi bilan solishtirgan holda yozib chiqdim bu yerga. Sizlarga tushunarliroq bo'lishi uchun. Adverbs of manner deganimiz holat ravishida to'g'ri kelar ekan. Adverbs of frequency takrorlilik ravishi deb aytilar ekanda. Bu yerda ortografik xato ketibdi. Likni 2 marta yozib olibman. Gapdagi fe'llarning qanchalik tez takrorlanishini bildirib keladi. Masalan, sometimes, often degan ravishlarimiz bor-ku. Adverbs of time payt ravishini bildiradi, vaqtini bildirib keladi. Adverbs of place o'rin ravishi, joyini bildirib keladi. Adverbs of degree miqdor va daraja ravishlari hisoblanar ekan O'zbekiston tilimizda va uning miqdorini qanchalik darajada bajarilganini aniqlab kelar ekan. Endi bu yerda hozir o'rganib olishingiz mumkin. O'zingizga screenshot qilib olishingiz ham mumkin. Adverbs in English. Bo'lib chiqqanman. Bu yerda hozir masalan, adverbs of manner, adverbs of frequency, adverbs of time lar bor-ku. O'shalarda qanaqa so'zlar bilan boyitishimizni shu yerda ko'rib olishingiz mumkin. Adverbs of manner. Endi birma-bir to'xtalib o'tamiz ravishlarimizga.
Adverbs of manner deganimiz they describe how something happens. Biror narsaning qanchalik darajada bajarilganini, biror bir holatni qanchalik darajada bajarilganini bildirib keladi. Masalan, quickly, tezda, slowly, sekinlik bilan, carefully, ehtiyotkorlik bilan, beautifully, chiroyli. Masalan, he drives carefully. U ehtiyotkorlik bilan haydaydi mashinani. Adverbs of frequency they describe how often something happens. Bu yerda fe'llarning qanchalik tezda bajarilganini bildirib keladi. For example, always, har doim, usually, odatda, often, tez-tezdan, sometimes, ba'zida, never, hech qachon. For example, I usually wake up early. Men odatda erta uyg'onaman. Erta early bo'lyapti. Adverbs of time and place, joy va vaqtga nisbatan qanday so'zlar ishlatamiz? Today, yesterday, now. Bugun, ertaga, hozir. Joyga nisbatan here, outside, everywhere. Bu yerda, tashqarida, hamma joyda degan ravishlarimiz ishlatishimiz mumkin ekan. For example, they are waiting outside now. Ular tashqarida bizni hozir kutyapti. Now hozir kutyapti va outside tashqarida kutyapti. Ikkita ravishda bir joyda ishlatib misol qilganmiz. Adverbs of degree they describe intensity. Ular gapning qanchalik darajada bajarilganini. Intensity deganimiz oshirib ko'rsatamiz gapni. Bizga qanaqa so'zlar kerak bo'ladi? Juda, very, too, some, enough, yetarli darajada, really, haqiqatdan ham. Bizga bu so'zlar gapimizning ma'nosini kuchaytirish uchun ishlatilyapti. Sentence. For example, she's very smart. Judayam aqlli. Gapni ma'nosini kuchaytirib kelyapti. Uning aqlli ekanligini judayam deb kuchaytirib kelyapti. Important exceptions. Biz bilishimiz kerak bo'lgan bitta jihatlari bor. Masalan, sizlar bilan oldingi darslarimizda noun mavzusini o'tgan paytimizda irregular verb mavzusini o'tgan paytimizda irregular verbs deganlarni ko'rganmiz. Irregular adjectiveslar ham bor. Irregular deganimiz nima degani? To'g'ri. Some adverbs are irregular. Some ba'zi ravishlar noto'g'ri bo'lib kelishi mumkin. Noto'g'ri deganimiz nima degani? Butunlay formasini, shaklini o'zgartirib keladigan ravishlar. Masalan, good, yaxshi degan sifatimiz bor. O'sha ravishga aylangan paytimizda uni goodly deb li qo'shimchasini qo'shib o'tirmaymiz. Well bo'lib boshqa shaklga o'zgarib ketadi. Fast, tez, endi tezlik bilan deb aytgan paytimizda unga li qo'shimchasini qo'shib o'tirmaymiz. Fastning o'zi ishlatilaveradi. Hard, qattiq, yoki bo'lmasam juda mehnat bilan, juda qattiqlik bilan degan so'zda ishlatiladi. Uni hardly deb ololmaymiz. Hardning o'zi ishlatilaveradi. Hardly has a different meaning. Agar hardly deb aytsak, uning ma'nosi butunlay o'zgarib ketadi. Endi biz qilishimiz mumkin bo'lgan xatolarni ko'rib chiqamiz va bu xatolarni ishlatmaslikka harakat qilamiz. She sings beautiful. U chiroyli tarzda kuylayapti. She sings. Bu yerda fe'l turgan uchun biz beautiful deb bu yerga sifatni ishlata olmaymiz. Ravish bo'lishi kerak. Ravish bo'lishi uchun bizga li qo'shimchasi kerak bo'ladi. Masalan, she sings beautifully. U chiroyli tarzda kuylayapti. Agar bu yerda beautiful turadigan bo'lsa nima bo'ladi? Adjective sifat bo'lib ketadi. He speaks very good. Bu yerda u juda yaxshi gapiryapti. Good bo'ladigan bo'lsa, bu yerda nima bo'ladi? Sifat bo'lishi kerak bo'ladi, lekin sifat otdan oldin keladi. Bu yerda bizga fe'l bilan kelgani uchun good, well ga o'zgarib ravish bo'lib ketyapti. I'm here always. Men har doim shu yerdaman.
qanaqa qilib ishlatilishi kerak? Bu yerda adverbs of frequency qanaqa ishlatiladi? Qayerlarda ishlatilishini yaxshilab qarab olishimiz kerak. I'm always here. Har doim egadan keyin ishlatiladi. Always gapning boshida ishlatiladi. I'm always bu yerda to be bo'lgani uchun. Agar fe'l bilan ketadigan bo'lsa, I always go deb I'dan keyin egadan keyin ishlatiladi. Gapning oxirida ishlatilmaydi. Gapning oxirida faqat yesterday, now ishlatilishi mumkin. Every day degan adverbs of frequency lar ishlatilishi mumkin. Endi ravishga oid mashqlar bilan tanishib chiqamiz. Grammar exercise 1. Choose the correct answer. Bitta to'g'ri javobni tanlashimiz kerak bo'ladi. Ikkita javob berilgan bu yerda, ikkita variant berilgan. She speaks English fluent yoki fluently. Qaysi biri? Fluently. Li qo'shimchasi kerak bo'ladi bizga. She speaks English fluently. U ingliz tilini ravon tarzda gapiradi. He runs very fastly. Qaysi biri bo'ladi? Fast bo'ladi. Fastga qo'shimchasini qo'shib o'tirmaymiz deb boya aytib o'tgandik. Grammar exercise 2. Ikkinchi mashqimizga o'tamiz. Complete the sentences. Gaplarni to'ldirib chiqishimiz kerak ravishlar bilan. I wake up at 7. Men 7da uyg'onaman. Qanaqa gap bilan to'ldirishimiz mumkin so'z bilan? I usually wake up at 7. Men odatda soat 7da uyg'onaman. You can say she speaks English very. U ingliz tilida judayam qanaqa gapiradi? Well, yaxshi gapiradi. They are waiting. Ular bizni kutyapti. Qayerda yoki bo'lmasam qay holatdaligini aytishimiz mumkin. They are waiting outside. Bizni tashqarida kutyapti. 4. He answered the question. U savollarga qanaqa tarzda javob qaytaryapti? Bu yerga bitta qanaqa holatdaligini yozishimiz kerak bo'ladi. Carefully, ehtiyotkorlik bilan savollarga javob qaytaryapti. Carefully degan so'zimiz qo'ysak to'g'ri bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ravish mavzusi sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman.